Dadajon. Ha qizim? Bir hafta oldin ko'ylak olib bering degandim. Shunga olib bera olasizmi? Hozir pulim yo'q. Kundan keyin olib beraman. Hop. Nima qarasam puling yo'q. Bor. Nimaga aytgan narsasini olib bermayapsan, zoriqtiryapsan farzandlaringni? Yo'q, endi haligi Man masalan bolalarimni og'zidan chiqqan narsasini olib beraman. Zoriqmasin deyman, kam bo'lmasin deyman. Xato qilasan. Sabab? Men o'zim zoriqib o'sganman. Xohlagan paytim xohlagan narsani ola olmaganman. Farzandlarim ham bir narsaga zoriqmasin deyman. Lekin tangani ikkinchi tomoni ham bor-da. Nima ekan? Sabr. Yosh bolaga sabr o'rgatmasdan qo'ysangchi. Agar u shu saboq bilan yashasa, kelajakda baxtli bo'ladi. Hozir og'zidan chiqqan hamma narsani olib bersam, qizimni ham kelajakda turmushga chiqishi bor. Erni esa og'zidan chiqqandan olib beradigan darajada sharoiti bo'lmasligi mumkin. Keyin nima bo'ladi? Urush bo'ladi. Hozir nima ko'p? Ajralish ko'p. Men esa qizimni, bolalarimni sabr qilishga o'rgatyapman. Agar hozirdan yo'qchilikka qanoat qilib yashashni o'rgatsam, ertaga erini tushunadigan solih ayol bo'lib yetishadi. Ularni birinchi so'raganda ko'zlaridagi hirsini ko'rganingda edi. Nafs alangasi yonib turardi.